Hurmatli obunachilar, assalomu alaykum. Bizda Everbright avtosalonidan mega skidkalar ketyapti. Ya'ni avtomobillarimizni 23 fevraldan 1 martgacha skidkalar e'lon qildik. Va tashrif buyurib, bu avtomobillarni sotib olishlar mumkin. Avtomobillarimiz narxlari bilan qisqacha tanishtirib o'taman. Avtomobilimiz 19 ming dollardan hozirgi kunda 18 500 dollarga xarid qilishingiz mumkin. Bunda bonuslari ham bor. Hattoki bonuslar ichiga polik quyma poliklari va kichkintoy bolajonlar uchun kichkinagina o'yinchoq mashinalari ham bor. Originali. Keyin bu avtomobilimiz 23.800 dan sotganmiz o'zi narxi, lekin hozirgi kunda buni 21.500 AQSh dollariga xarid qilishingiz mumkin va buni ham poliklari mavjud. Bu avtomobilimiz 23.000 dollarlik avtomobil, o'zi asli narxi nalichada bir dona qoldi skidkaga hamyurtlarimiz uchun va bizning obunalar uchun obunachilarimiz uchun addenning hozir 19.900 dollarga turibdi. Bemalol kelib xarid qilib olib ketishlar mumkin. Ularni mordalarini qarang, go'zal. Ularni alohida tanishib olishlik uchun, tanishib chiqishlik uchun bizning kanalimizga murojaat qilishlar mumkin va buni to'liq obzorlari mavjud. Tashrif buyuring va olib keting. Pastda raqamlarimizni qoldiramiz. Assalomu alaykum.